Baribir chimchilagan joyim chimchilaversin. Uylanmayman man. O'zingga qilsa urma dedim-ku. Indama, urib odam qiladi. Bor, обед bo'ldi, uyiga borib hojatxonaga kirib uxla. Shu qizingni menga berasan. O'g'lingiz qizimni eplolmaydi, opa. Buni ustiga ko'ngillari ham ozgina nozikkina ekan. Ko'ngligi ham uni. Shu qizing urib bo'lsa ham odam qiladi shuni. Qo'ying, opa, boshim balo qolmasin. Mana bu qo'limdagi uzuk qadimgi uzuk. Grammi ham ancha og'ir. Ma, shuni qo'liga taq, biram yarashadi. Ha, ha. Voy, opa, rostdan tillami? Ye, qadimgi tillalardan. Unda uyingizga borguncha qizimni urmaydigan qilib beraman. Aha, yasha. Uncha chiroyli. Bu o'zi kelinimga. Chaqir qizingni. Hozir, opajon. Qizim, kel bu yoqqa. Qizim, keldingmi? Oyijoning oldiga o'tir. Voy, baxtli bo'lsin. Sen nega ketmading? Ketolmadim. Nimaga? It bor ekan. Opa, bitta itdan himoya qilolmagan o'zini erta mani qizimni qanday himoya qiladi? Bor qizim, ishingni qilaver. Mana himoya qiladi. Ma, qo'lingga taqchi, bilagingga sig'adimi shu? To'y bo'ladi dedimmi? Bo'ladi. Opa, bu tillami? Yo'q, bijuteriya. Bunday yaxshisiz, ey. Bo'ldi, opa, to'y bo'ladi, bo'ladi. Meni gapim hech qachon ikki bo'lmagan. Hop, hop, To'y bo'ladi. Ilohi amin. Yoshlar baxtli bo'lsin.